Berif arenasida yakka kurashlarga moslashgan arenada bugun Qozog'iston hamda O'zbekiston futzal terma jamoalari ikkinchi o'rtoqlik o'yini o'tkazadi. Assalomu alaykum qadrli futbol muxlisi, futzal muxlislari. Ko'rmaganlar uchun aytib o'taman. 3-1 hisobda mezbonlarning g'alabasi bilan yakunlandi. Va bo'ldi va ikkala jamoa ham bir-birini ayagandek ko'rindi kecha. O'zi O'zbekiston terma jamoasi so'nggi yillarda ikkitalik o'rtoqlik ham ko'rsatishda o'ylandi. Qozog'iston esa jahon chempionatida Muhammad Yor aytib o'tganidek o'zini yaxshi tomondan ko'rsatdi. O'yin boshlandi. Maksimal darajada e'tiborimizni mana shu o'yinga qaratamiz. Vakillarimiz to'pni o'yinga kiritishdi. Darhol biz tarkiblar bilan tanishdamdagi darvozabon Ravon Atantayev. 10-chi Chingiz Yesin, 13 Jomart Tokayev, 16 15-chi Bolat Sarbasov, 19-chi Renat. Ommabop bo'lgan ancha-muncha ismni egallab olgan qozoqlar hisobni ochdi. 8-chi raqamdagi Birjan O'rozov uchrashuv asosiy hujumchilardan biri hisoblanadi. Misol uchun terma jamoaga yangi jalb etilgan hujumchi AGMK jamoasi futzalchisi hisoblanadi. Biz esa golni takroran ko'rishimiz mumkin. 8-chi raqamdagi jon devorga bir nafar futbolchi qo'yildi. Ehtiyot bo'lish kerak. 2-0. Juda katta ustunlik bilan boshladi Qozog'iston terma jamoasimiz. Vitani ham shularning qatoriga qo'shib yuborsak bo'ladi bemalol. Mana bu yerda Douglas chalg'itdi, ya'ni terma jamoamiz vakillari. O'zi umuman jahon chempionatida ham tirishqoqlik oxirigacha. Mana bu yerda yopish kerak hozir Junior. Douglas Junior hisobni hujumda edik biz. Biz ustunlikka ega edik. Lekin juda ham berilib ketish mana shunday oqibatlarga olib keldi. Kela jamoada ham Choriyev shu yerda hademay bo'shirak navbatdagi seyf Beliboyevdan o'ziga kelib olyapti darvoza. To'p yana qo'lga tekkanligini ko'rsatmoqda vakillarimiz. Bu esa Qozog'istonning tashkil etgan hujumi Sagindik yo'llagan zarba. Bu esa Douglasning urinishi. Ko'rishingiz mumkin Ropiyevning zarbasini. Gollarni qaytardi. Maydonni tark etdi Husniddin Nishonov. Ana endi kelib qo'shildi. Zarba berish mumkin. Zarba yo'llandi. Eliboyevning zarbasi. Eliboyev. 3 soniya vaqt va shu bilan birinchi taym o'z nihoyasiga yetadi. Bo'ldi, shu bilan 3-0 hisobida birinchi taym yakunlandi. Maydon egalari hozir to'pni o'yinga kiritadi. Biz sekvensi tarkiblarini eslab o'tsak ham bo'ladi. Dastlabki zarba 2-chi taymdagi Albert Akbay raqamda Arnold Naub hozir qozog'istonliklarning zarbasi bo'lib o'ryapmiz. Ravshan Eliboyev 2-chi taymda Tezkor gol bilan boshlab olsak juda ham yaxshi bo'ladi. Ochilib ketishlari uchun gol yetishmayotgani sezilib turibdi. Ishlab olgani ham qaysidir ma'noda yaxshi va shu o'rinda golga ham harakat qilib ko'rish kerak va hisob qisqarmoqda. Mana bu vaziyatda ham yurtlarimiz va nihoyat ikkinchi bo'limda dastlabki to'pni raqib darvozasiga kiritmoqda. Bu yerda dar chiqarib yubordi. Biz esa golni ko'ramiz. Davron Choriyev Arnold Naub o'z darvozasini ishg'ol etib qo'ygan ekan.
Muhimi mana shu bosim natijasi bo'ldi. Hech qanday bu yerda hujum chizig'ida yaxshi 2 nafar vakilimiz bor bu yerda. Himoyachi esa o'tkazma. Bu yigitlarga gol kerak edi deb hozir xuddiki Qozog'iston emas, boshqa bir oddiyroq jamoaga qarshi o'ynayotgandek harakat qilyapti vakillarimiz. O'sha darvoza Nishonov Usmonov Nishonov o'zi hozircha to'pni saqlab turibdi unga qarshi. Naub o'tib ketmoqda. Usmonov Nishonov uzatma qamamalarga oshirildi. Hisob 3-2. 3-2 qaytayapti terma jamoa. Ato qozog'istonliklardan chiroyli tarzda chiqib ketyapti vakillarimiz. Yana bir hujum, yana bir zarba va darvozabondan sayf. Birinchi bo'lim uchun javob bermoqda. Ikkinchi taymda jamoamiz vakillari va Tezkor gollar hozircha hisobni 3-2 ko'rinishiga olib keldi, lekin aytib o'tganingizdek terma jamoamiz vakillari umuman to'xtashni o'ylamayapti. Zarbalarga e'tibor bering. Umid qilmaslikning o'zi ilojsiz. Davron Choriyev, navbatdagi golni gol 3-3 hisob tenglashtirildi. Ixtiyor Ropiyev va Davron Choriyev kombinatsiyasidan so'ng mana shu tarkib hisobni tenglashtirmoqda. 13 daqiqadan jiddiy e'tirozlar. Oxirgi marta Qozog'istonning o'yinlarini, bir necha o'yinlarini kuzatdim, misol uchun jahon chempionatida ham bunchalik asabiylashganini ko'rish qiyin edi. Shunga majbur qila olyapti terma jamoamiz va Ixtiyor Ropiyev. Baribir Ropiyev mana bu golga haqli edi. Davron Choriyev jamoasi irodali jamoa va hisobdagi ortda qolishdan chiqib keta oladi deb mana bu yerda hozir Rahmatov hisob 3-4. Ham yurtlarimiz oldinga chiqib olishmoqda. Dilshod Rahmatovning harakatlariga e'tibor bering. Raqib jamoasi jarima maydoni ichida qanday urinishlarni amalga oshirmoqda va gol Akbar qondiryapti maydonda. Hujumni ko'rishingiz mumkin, qanday olib qo'yildi. Mana Douglas birinchi taymda qanday o'ynayotgan edi va endi ketma-ket xatolarga yo'l qo'yyapti. Har qanday futzalchini zararsizlantirishning iloji bor. Kambek zararsizlantirildi. Ustunlik O'zbekiston tomonida. Qiyor Ropiyev birga bir yuzma-yuz holatda qaytib kelishdi Qozog'istonliklar. Yaxshi va 5-3. 5-3 Davron Choriyev ham maqsadiga yetyapti. Qadrli do'stlar, e'tibor bering, xuddi vaziyat yo'qqa chiqqanday taassurot qoldirganda dastlabki holatda, lekin Davron Choriyev bu bir necha o'yinlarda Dilshod Rahmatovga urgan edi. Douglas Igita zarba berilmoqda. Rikoshet. Yaxshi, hozir himoyalanish kerak bu yerda. Umuman mumkin emas deb o'tkazib yubordi. Vaziyatlardan foydalanish kerak, qarshi hujumga chiqib ketish kerak. Biz esa Ravshan Eliboyev qahramonligini ko'rishimiz mumkin. Bugun sizlar bilan Eldor Shomurodov bilan maxsus intervyu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mourinho siz uchun shunchalik o'zgacha murabbiymi? Не только для меня, для всех, наверное, это так. И всегда ты должен показать свою лучшую игру. Болел за Торреса и за Драгба. Uzgol kanaliga obuna bo'lishni esa esdan chiqarmang. Chunki O'zbekistonga bosim uyushtirishlarni so'rayapti. Zarba. E'tibor bering. Douglas mana bu yerda. Hisob qisqaryapti. 4-5. Nauk. Dilshod Rahmatov oxirigacha kurash olib borish kerak. Mana bu yerda To'qayevning zarbasi esa o'xshamadi. Darvozamiz ustidan o'tib ketmoqda to'p. Golni takroran ko'ramiz bu yerda. Aynan mana shu pallada Naubning bo'sh qoldirilishi golga sabab bo'lmoqda. Ichasini ular ham to'psiz juda yaxshi o'sha sirkulyatsiya hosil qilishyapti. Uzoqdan zarba, gol! Gol 4-6. Mana sizga o'sha Igitaning kechagi goliga javob bu Ravshan Eliboyevdan. Zarba berilgan pallada aynan mening ham xayolimga mana shu keldi. Kechagi golga javob bo'lsa yomon bo'lmasdi degan va ko'rmoqdamiz Ravshan Eliboyev o'z hisobiga gol yozdirib qo'ymoqda. Aqlli harakat qildi bu yerda, darvozabon yo'qligini payqadi va shoshilmasdan yo'lladi zarbani. E'tibor bering.